Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxda boraveramiz. Hozirda Qashqadaryoni Shahrisabzidamiz. Bitta, xudo xohlasa, bitta ishlarimiz ham. Hop, bu yerda bitta рабочий stoli bo'lgan. Ichiga o't yo'q. Bu yerda bitta tandir. Hop, kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab bor. O'choqlarimiz sinovlar, xudo xohlasa, tortishlari. Aloqaga chiqib olasizlar. Ichiga tashlab turib boshqa qilamiz keyin. Stollarni metrini 800 mingdan, ana bunaqa g'ishtdan chiqarilgan zontikli tandirlarimiz narxi 3 milliondan. O'choqlarimiz 1,5 milliondan qilyapmiz tochkasini. Shu kafel, mafel hammasi shuni ichida bitishi bilan.